Assalamu alaykum, kanalimga xush kelibsizlar. Bugun men sizlarga pahlava retsepti ko'rsatib beraman. Kanalimni kuzatib borganlar bilasizlar. O'zi kanalimda ko'p pahlava retsepti, bu ham juda ham chiroyli. Menga eng yoqadigan pahlavalardan, shuning uchun shuni ham ko'rsatib bermoqchi bo'ldim. Siropni tayyorlab olamiz. 3,5 stakan shakar, 4 stakan suv. Limon, limonni o'rniga limonni kislota solishingiz mumkin. Shakarlanib qolmasligi uchun albatta limon yoki limonni kislota solish shart. Siropini pishirib olamiz. Yaxshilab 20 minut, 15-20 minutda pishib chiqadi. Shakarni uncha suymasanglar, 3,5 stakan shakar soldim. Sizlar 2,5 stakan solishingiz mumkin. Shunga qarab suvini ham 3-3,5 stakan solasizlar. Endi xamirini tayyorlaymiz. Xamiriga 1 chimdim tuz, 1 tuxum, sutim to'ldirmas ko'rganlaringizdek, 1 qoshiq qatiq. Qatiq har doim yumshoq, chiroyli, tez yayilishiga xamirda yordam beradi. Shuning uchun qatiq aralashtirdim. 1 qoshiq yog'. Zaytun yog'i bo'lishi mumkin, oddiy pista yog'i bo'lishi mumkin. И уксус, виноградный уксус ishlatdim. Xohlasanglar olmalik uksus ishlatishingiz mumkin. Yoki uni o'rniga 1 choy qoshig'i oddiy limon soki ishlatilsa bo'ladi. Yaxshilab aralashtirib olganimizdan keyin 10 gram razrahritель и un elab xamirini olamiz. Xamirini o'ta qattiq bo'lish kerak emas, o'ta yumshoq bo'lib qolsa ham bo'lmaydi, o'rta yumshoqlikda xamir tayyorlaymiz. Tindirgani bir chekaga qo'yib qo'yamiz, ustini yopib bir 10 minutga tindirgani qo'yib qo'yamiz. Bu arada pahlavani ustiga slivichni masla eritib olamiz. 250 gram soldim. Sizlar 200 yoki 150 gram solishingiz mumkin. Ko'rganlaringizdek, bug'doy kraxmali ishlatyapman. Har doim pahlavalarga o'zi bug'doy kraxmali bilan yayiladi, chiroyli chiqadi, xamir bo'lib qolmaydi. Un bilan umuman yayilmaydi. Agar bug'doy kraxmali bo'lmasa, kartofilni yoki kukuruzni kraxmali ham bo'laveradi. Ну, birinchi o'rinda bug'doy kraxmali turadi. Bug'doyni kraxmalini ishlatsanglar, ya'ni ham yaxshi. Agar topolmasanglar, aytganimdek, kukuruzni yoki kartofilni ishlatishingiz mumkin. Endi zuvalalarni katta-kichikligini o'zingizlar ishlatgan listinglarga qarab, idishlarga qarab maydaligini, stolim misol kichkina bo'lgani uchun men zuvalalarni yana ham maydaroq oldim. Shunga qarab zuvala olishingiz mumkin. Xamirni qancha tindirsanglar, shuncha yaxshi chiroyli yayiladi. Tinmagan xamir qiyin yayiladi. Kraxmal, kraxmalga xohlasanglar, birar insonlar kraxmalni uncha suyushmaydi. 1 stakan kraxmalga 1 yoki 2 osh qoshig'i un aralashtirib ishlatish mumkin. Nu kraxmalni o'zi bilan yayilganda yana ham chiroyli chiqadi. Zuvalalarni hammasini tindirib сразу bitta-bitta yashilar mumkin. Men tindirmaganim uchun oldindan kichkina shu usulda tayyorlab oldim, keyin yana bitta-bitta yayib chiqdim. Vaqtim bo'lmagan uchun сразу yayganim uchun shu usulda mayda-mayda qilib kichkina-kichkina yayib oldim. Aytganimdek, sizlar tindirsanglar agar zuvalarni kerak yo'q buna qilib kichkina yayishingizga сразу katta xamir ochish yayishingiz mumkin. Endi birinchi tayyorlab olgan eng tagidagi xamirni olib yayishni boshlaymiz. Qancha yuqa yaysanglar, har doim pahlava xamirlari shuncha chiroyli chiqadi. Qatlari, oralaridagi qavat-qavat bo'lib chiroyli chiqadi. O'zimiz somsalarda ham shu usulda qancha yuqa yaysanglar, shuncha chiroyli ko'rganlaringizdek, yuqa bo'lish kerak. Hattoki ustalar aytishadi,
orqasidan gazeta qog'ozi qo'yilganda o'qinish kerak, shunchalik yuqa yayiladi deb ko'rganlarda yuqa yayilgan. Orasiga o'zingizlar nima suysanglar, yong'oq, bodom, kunjut bo'ladi, nima suysanglar, uyda nima bo'lsa shuni solishinglar mumkin. Shu usulda tayyorlab listimi tagini svichni massa bilan yog'laganman. Shu usulda tumaloq qilib terib chiqdim yoki to'rtburchak listinglar bo'lsa to'rtburchak qilib tayyorlashinglar ham mumkin. Duxovkani bir 10 minut oldindan yoqib qo'ysanglar yetadi. 180 gradusda pishiraman. Sariyodi har xil bo'ladi slivichni maslalar. Biraglar shu usulda ko'pirib ketadi, biraglardek ko'pirmaydi. Bu ustidagi ko'piklarni olib tashlash kerak, bo'lmasam qoraytirib qo'yadi ustini. Bu qaymalik sariyog' shaklik, ya'ni Turkiyada ham biz slivichni maslalarni firmasiga qarab ham o'zgaradi. Tagida anchagina do'ltasi qoldi, shuning uchun tagini quyganim yo'q. Ustida ham anchagina ko'pigi bor edi. Shunga qarab ko'pigini olib tashlaysizlar. Ko'rganlaringizdek, tagida anchagina bor, shuning uchun tagidagi do'ltasini quyganim yo'q. Sariyog'ini yaxshilab quygandan keyin pishirib olamiz duxovkada 180 gradusda, 175-180 gradusda pishirib oldim. Ko'rganlaringizdek issiq, bu orada sirop sovidi уже. Ko'rganlaringizdek endi limonni olib tashlaymiz. Qo'yuligi shu usulda siropim yaxshilab sovidi. Pahlavon chiqarganimga 10 minut bo'ldi. Siropini quyib, kutkizib qo'yamiz. Kamida o'zi bir sutka tursa yana ham yaxshi, bir kun oldindan tayyorlab qo'ysanglar, sharbatini, siropini ichiga tortib, shimib, yana ham chiroyli chiqadi. Men ko'p kutkizmadim. 2 soatdan keyin уже сразу kesib videoga olganim uchun ustiga narsa yopganim yo'q. Shu usulda mana ko'rganlaringizdek, fistashka bilan maydalangan yoki yong'oq bilan o'zingizlar nima suysanglar, kokosli strushka bo'ladi, ko'pincha fistashka bilan yasab qo'yishadi. Shu usulda yasab qo'ysanglar ham bo'ladi. 2 soatdan keyin hali siropni ichi yaxshi tortgan yo'q. Aytganimdek, 1 sutka kutkizsanglar yana ham yaxshi bo'ladi. Har doim o'zi 1 sutka kutkiziladi. Ko'rganlaringizdek, juda ham chiroyli qizarib chiqqan. Inshaalloh bu videom ham sizlarga yoqqandir degan umiddaman. Ichini ko'rsatib bermoqchiman. Har tarafı chiroyli pishgan. Inshaalloh aytganimdek bu video ham sizlarga yoqqandir degan umiddaman. Yangi videolarda ko'rishguncha hozircha yaxshi qolinglar, sog' bo'linglar.